Allah bize bağlı ya. Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz. Mana Xudo xolasa eston bo'qolamiz. Samarqand, Kattaqo'rg'onga. Bir joyda. Samarqand, Kattaqo'rg'onga. Bugun sanamiz 30-noyabr haftaning payshanba kuni. Hurmatli obunachilar, yuklab mana berib o'ryapmiz. Mana shakalamiz olishdan. Narxnavolari juda ham yengil, arzon bo'ldi. Akalarimiz narxni aytmaylarmi? Vallohi yuklab berib o'raylik. Mashalloh. Juda yengil chiqib ketdi bular. Ha, ya. Turkila. Akalar assalomu alaykum. Yaxshi kunlaringiz, charchamasdan. Samarqand, Kattaqo'rg'onga. Barakasini bersin. Yaxshi kunlarga boqinglar. Sog'-salomat, yaxshi kunlaringiz. Doim yaxshi kunlarga boqinglar. Buyursin, hammaning uyida mana shunaqa mollardan to'lib, tosh turursin. Gap bo'lishi mumkin emas. Samarqandga? Samarqandga ketdim, shakalamiz mana. Bir joyda 23 boshda olishdi. Taylariga apilkalar sepib, hurmatli obunachilar, chiroyli qilib mana yuklab berib o'ryapmiz mollarni. Ha, ulayda mana molni zo'r ani shu. Zo'r ishdi. Chempion. Toza Estoniyadan kelgan, hurmatli obunachilar. Ko'rdingizmi aka, kurtkalargacha bir xil kiyib olganlar rangida mana. Aka, astoydan kelganlar shuni olaman deb. Lekin Xudo xolasa baraka topasizlar. Barakatli bo'lsin. Hurmatli obunachilar. Samarqandga borganda bir Xudo xolasa o'tamiz aka inshaalloh. Choy qilib beraman borsangiz. Xudo xolasa. Muzika tatarlar. Bitta duo qilib qo'yinglar endi chiroyli qilib. Yo'q, sen ayt. Hammamiz yo'limiz qaparib, xayrli barakotli aytganlaringiz. Rahmat sizga, Ramaldin aka. Barakasiz. Rivoj kanalingizga omad aka. Kanalingizga omad aka. Akamiz obunachilardan aka pastdan kuzatib borar ekanda kanalda. Mashinadan ketamiz. Yo'lda birinchi ko'chada bir mol tashiyamiz kerak. To'rimiz osmasdan sekin ehtiyot qilib. Chopir aka oq yo'l. Yaxshi yetib olgan aka. Zo'r yigit. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying, Bog'dir aka. Hozir. Ana. Bog'ga chiqavering aka, rastlik to'ramiz bular. Qarab turamiz, odam necha chiqib olsin. Bo'ldi, boting. Aka sizlarga ham rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Omadlar aytib beraversin. Kanalingizga rivoj aka. Aytganingiz kelsin. Sog'-salomat yetib olinglar aka. Barakasini bersin. Bularni endi zotini ko'paytirib olish kerakda. Sigirini ko'paytirib deganday. Tanajon, kechagi buzoqlar nima bo'ldi? Qoptimiz bo'lki, ularni hozir uchtasini kechagacha Surxondaryoga ortdik. Buqachalarni. Ha, unachilarni hozir vodiyga ortamiz. Aha. Vodiyga xunachilar. Hurmatli obunachilar, kecha 12 bosh 12 bosh anov chiqardi-ku xunachilar. Ular vodiyga ketdi. To'rttasi bu ham vodiyga ketdi. Uchta buqacha anaqaga ketdi. Voha tarafga ketdi. Mana bu 23 bosh estonimiz, bolalarimiz. Mana Samarqand, Kattaqo'rg'onga yuklab berib boryapmiz. Hammaga omad tilab qolamiz, Xudo xolasa. Taklarni bosib, Xudo xolasa. Endi qanaqalardan keladi? Hozir aka 10ta Xudo xolasa sutdan chiqqan buqachalarimiz. Aha. Kechigida ham qarab ko'rsangiz. Buqachalardan bora? Bo'ldi, Xudo xolasa. Kim bo'lsa, kim bo'lsa, hamma har xil gap gapiradi-yu, lekin savdo ketyapti ba'zi. Aqli e'tibori dastlab to'g'ri. Rahmat. Molni sifati ham zo'r-da. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Maza qilib boqinglar. Mehmonga. Barani nojdan olib kelasiz endi. Hammaga omad, hurmatli obunachilar, kelaverasizlar.